Ey, hammaga assalomu alaykum, bolalar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Bolalar, eslaringizda bo'lsa agar, oxirgi videomizda 500 ming so'm depozit bilan 1,5 million qilgandik va mana shu 1,5 millionni aytgandim videoga 3 koeffitsiyentli, 4 koeffitsiyentli bir kuponga tikaman deb. Va bemalol Telegram kanalga kirib ko'rsangizlar bo'ladi. Kecha kuponimiz o'tibdi. Judayam oson o'tdi, вообще bir asabga teggani ham yo'q, judayam, вообще judayam oson o'tdi. Va endi mana shu 4,5 millionni bugun mana shu Gamesdan ko'tarishga harakat qilamiz. Так, bo'lmasa kristal kiramiz, bolalar. Va mana shu videoga sizlarga полный hammasini tushuntirib, voy, 125dan qimmat, 75 ming so'mdan uramiz. Ketdi, короче. Bolalar, eslaringizda bo'lsa agar, sizlarga aytgandim, erta indin уже bot sizlarga reklama qilishni boshlayman. Botga yana ozgina vaqt qoldi, ozgina, mana shu ozgina kutsangizlar bo'ldi. U botni ichida har nimalar bo'ladi, ya'ni VIP cashback, sizlar haftalik 15 foizdan 20 foizgacha o'tsangizlar bo'ladi VIP cashback botni o'zidan обязательный. Lekin sharti bor, sharti официальный promokodi bilan o'tishlaringiz kerak. Официальный promokoddan o'tsangizlar agar, sizlarga mana shunaqa shanslarni konto bekalla 10x, voy voy voy, 750 ming so'm, yana 892 ming so'm. Yaxshi, qizil ishladi, ko'k, oy, mana shu ko'kdan bir dona berib yuborsa, 930 ming so'm. Нормальный, bolalar, 75 ming so'm bilan bu juda идеальный degani. Так, u aytganimdek, u botni ichida mana VIP cashback va birinchi depozitni sizlarga botni o'zi qilib beradi, ya'ni bekani bu kontorani o'zi qilib beradi. Va undan tashqari sizlar xohlasangizlar, ya'ni partnyor bo'lsangizlar bo'ladi, bemalol promokodni olib reklama qilishni va shu boshqa davlatlarga farqi yo'q. Короче, u botni ichida hamma narsa bo'ladi. Так что, bolalar, обязательный mana shu kanalga obuna bo'lish eslaringizdan chiqmasin, layk bosish va qo'ng'iroqchani yoqish eslaringizdan chiqmasin, chunki har bitta yangi video yangi ma'lumot sizlarga olib kelishi mumkin. Hozircha что то minusda, bolalar. Так, 150dan bo'lsanglarchi. Voy, что-то minus, bolalar, что-то уже minusga tortyapti bizani, нормальный minusga tortyapti. Фиолетовый ustidan yashil tushadi, qizil, yaxshi, 5x, 900 ming so'm, нормальный, 4600, zo'r, bo'ldi. Stavkani tushiramiz, 37,5 ming so'm bilan дальше uramiz. O'zlaringizga nima gap, bolalar? Va kecha lekin zo'r kupon o'tdi, bugun ham чётки чётки o'yinlar bor. Mana shu o'yinlardan bir 5 koeffitsiyенtlimi, 6 koeffitsiyentli kuponcha yig'ib kanalga обязательно tashiyman. Va обязательно bolalar, Telegram kanalga obuna bo'lish eslaringizdan chiqmasin, chunki yangi yangi kontentlar, yangi yangi endi sizlarga kerakli ma'lumotlarni birinchi bo'lib Telegram kanaliga tashiyman. Так что обязательно, bolalar, obuna bo'lib qo'yinglar. O'zlaringizga yaxshidek, bolalar, biror narsa bo'lsa agar, bir chotal bo'ladimi, nimadir bo'ladimi, обязательно birinchi bo'lib Telegram kanalida bo'ladi deb, bolalar. Так что obuna bo'lish eslaringizdan chiqmasin. Так, hozircha bir xil o'tiribdi balans, mayli, shunisi yaxshi, hali pastga ketgani yo'q, shunisi yaxshi. Xo'p, оранжевый ishladi, 4ximiz bor, фиолетовый по-любому ishlamaydi. Так, yana 4x, 0,5x, 0,5x, yaxshi. Дальше фиолетовый bor, фиолетовый, yaxshi. Yashil. Juda ham zo'r zo'r xlarni beryapti lekin. Biling, balans просто kichkina summa bilan tikyapman deyman. Mana buni qaranglar, kichkina summa bilan tikkanimda вообще kichkina kichkina yutuq beryapti-da. Lekin ataq нормальный. Astagina chiqamiz bu o'yindan, ha, bolalar. Chiqamiz. Так, qaysi o'yin kirsak bo'ladi? Qaysi o'yin kirsak bo'ladi? Bir, bolalar, bir Pharaoh Kingdom kiriluvchi. Anchadan beri mana shu o'yinni o'ynaganim yo'q deydi. Chunki bu, biling, dahshatli o'yin-da bu. Так, 60 mingdan bosamiz. Ketdi ustidan. Hop. Возврат. Ничего. Mana shu o'yindan bitta брат bor, maksimum ushlagandi. 10 ming x, ya'ni 10 ming so'm bilan 100 million ushlagandi. 2x, 5x, 4x, yaxshi beryapti. 2ximiz yo'q. Mana endi bor. 1000x, 200x. Так, oshiramiz bo'lmasam, bir o'zi 35 000 so'mdan bir uchtaveramiz, хотя бы bir 10x berib yuborsam yo 5xmi. Voy, блин, bolalar, yetib keldimmi deyman a. 540 balans tushiramiz, uni 3,5 ming so'm bilan bir uchtaveramiz. Возврат, 5x ishlamadi, yana ketdi 135 000dan возврат. Mana shu возвратini shunaqa yomon ko'raman boru. Неужели bitta yo'q a? Неужели bitta yo'q a? Bermaysan bitta 10x хотя бы? Jallab хуеть qilsa bo'ladi boru mana shu o'yinlardan. 2x, yana bir kattaroq summa berib yubor, bir kattaroq xdan berib yubor, isqirt bo'lman endi. 2 200 000, mana bor ekan u san. Ha, 75 000dan bir uramiz bir beshta, keyin Surayyo, короче, yerda bu o'yin qochyaptiyu, нормально yutuq berganing ham yo'q. Undan ko'ra kechkard o'ynaganim yaxshi boru bolalar, to'g'risini aytaman. Avvallar mana shu o'yinda обновлениyadan oldin 4x juda ham ko'p berardi, endi o'ynaganlar biladida. Surayyo, короче, bolalar, bu cho'tta o'yin вообще boru. 96dan uchta, bir, ikki, uch tushiramiz. 24 000dan uchta, bir, ikki, uch. Mayli, bir to'rtta uraychi, beshta uraychi, mayli. 48dan bir, ikki, uch. 96dan yana beshta ketdi, bir, ikki, uch. 384 kam, kam, bolalar, hozircha bular minusda biza, kam. Biza kattaroq kerak, kattaroq. 24dan bir uramiz a bo'lmasa. 96 000 so'm, yaxshi. Birozi 44, yana birozi 44, yana birozi 44. Что-то gameslarni настроенияsi bugun yo'qmi deyman a bolalar, yana kupondan ko'taramizmi deyman a summani. Risk. Voy, блин, yana bitta. Ay, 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 уже risk, уже risk. 240. Так, 30, 60, 60, 120 tushiramiz. 15 000dan beshta, uch, to'rt, besh. Так, 150dan ketdi, bir, ikki, 300dan bir, ikki, yaxshi. Yana bitta 300dan, mayli. Бля, bermadiyu. Yana bitta, mayli. 1 200 000, yaxshi, yaxshi, блин, zo'r. 75dan bir, ikki, uch tushiramiz. 37 000dan bir, ikki, uch, yaxshi. Tushiramiz, bir, ikki, uch, oshiramiz yana. 75 000dan bir, ikki, uch. Так, cho'tta yaqin biza, bolalar, nimagadir yaqinda bizni ko'nglim sezyapti. Yana 300dan bir, ikki, uch, bir, ikki. 1 200 000. Kattaroq, kattaroq, kattaroqdan berib yubor. Yetib keldimi? Yetib keldi, bolalar. Mayli, shunaqacham bo'lib turadi. Yaxshilikka bir kun победа, bir kun поражение deb, bolalar. Так, bo'lmasa обязательно YouTube kanalimga obuna bo'lish eslaringizdan chiqmasin, like bosish eslaringizdan chiqmasin va komment yozinglar, chunki kommentda, bolalar, keyingi videoda endi bir хотя бы 20ta komment bo'lsa agar, randomizer orqali g'olibni aniqlab, pul mukofotingizni xohlasangizlar IDga tashlaymiz, xohlasangizlar kartaga, xohlasangizlar Binance, любой narsaga tashlab beramiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Sizlar bilan Aktivist Bet kanali bo'ldi. Hammaga omad, bolalar.